Koinotdan qaraganda yerda nimalarni ko'rish mumkin? Kosmosdan sayyoramizga bir qarashni o'zida yoq, nafasing ichinga tiqilib qoladi. Bugun orbital yo'ldoshlar yerni butun tafsilotlar bilan ko'rish imkonini beradi. Yo'ldoshlarning kameralari sayyoramizning istagan burchagidan tasvirlarni uzatadi. Yer bizga batamom yangi qiyofada namoyon bo'ladi. Kun, hafta va yillar davomida olingan suratlarni solishtirib, yer qanchalik o'zgarayotganini ko'rish mumkin. Koinotdan olingan tasvirlar shaharlar qanday o'sayotganini, tabiiy zaxiralarning qisqarayotganini, o'rmon sahroga, sahro esa o'rmonga aylanayotganini, muzliklar qanday eriyotganini ko'rsatib turibdi. Sayyoramizning qiyofasi butun insoniyat tarixi davomida bugungidek tez o'zgarmagan. Biz yangi texnologiyalar yordamida bu o'zgarishlarni kuzatamiz va bizga nima ta'sir o'tkazayotganini tushunishimiz mumkin. Yerdagi, havodagi va kosmosdagi kameralardan foydalanib, biz ona sayyoramizdagi hayot tarixini butunlay boshqacha rakursdan ko'rsatish imkoniga ega bo'lamiz. Olimlar ilgari ko'rishning sira iloji bo'lmagan narsalarni yo'ldoshdan olingan suratlarda ko'ra oladi va sayyoramizning eng olis manzillaridagi g'aroyib kashfiyotlarni ochadi. Bugun siz bilan ana shu ulug'vor manzara va ko'rinishlarga nigoh tashlaymiz. Videoni boshlashdan oldin Expert Media'ga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Odamlar ona sayyoramizdagi quruqlikni butkul egallab olgan. Biz zabt etgan manzillar kechasi yaxshiroq ko'rinadi. Olimlar suratlarni birlashtirib, yer yuzi kechasi qanaqa manzara kasb etishini bizga namoyon etishdi. Uni ustida shaharlar va megapolislar joylashgan. Ko'p yillar davomida olingan suratlar va video tasvirlar yordamida shaharlar qanchalik tez o'sishini ko'rish mumkin. Keyingi 40 yil ichida Las-Vegas 3 baravarga kengaydi. Shahar cheti Las-Vegasdagi qo'rquv va nafrat filmi ekranga chiqqandan so'ng Nevada sahrosi bo'ylab 2 baravar ko'proq maydonga yoyilib ketmoqda. Katta Tokio. Bu yerda 38 million kishi yashaydi. Rasman olganda yer yuzidagi har qanday shahardan ko'proq. Hammasi bo'lib 40 yil ichida Xitoydagi baliqchilar qishlog'i Shenzhen 10 million aholisi bor shaharga aylandi. U yonidagi 9 ta qo'shni shahar bilan 5000 kvadrat kilometr maydondan ziyodroq yerni egallagan ulkan megapolisni tashkil etadi. U yerda 60 milliondan ortiqroq aholi yashaydi. Inson tabiatni chetki tarib, tobora ko'proq maydonni egallab bormoqda. Kun sayin shaharlarning chegaralari kengayib bormoqda. Tabiatning muhim joylari esa tobora qisqarmoqda. Janubiy Amerikada daraxtlarni kesib, ekin maydoniga aylantirishmoqda. Amazonka hududida bir paytlar quyuq o'rmonlar bo'lgan yerlarda mahalliy qabilalar qo'riqlab turgan yashil hududlar qolgan. Madagaskarda mana bu suratlarga qarab, 30 yil ichida faqat 20 ta o'rmon massivi qolganini ko'rish mumkin. Daraxtlarning kamligi tufayli tuproqni tutib qoladigan hech narsa yo'q va shu sababli Qizilloy daryoga, so'ng esa okeanga tushmoqda. Xuddi Madagaskar qon yutayotganga o'xshaydi. Indoneziya orollari minglab o'simliklar bo'y cho'zgan va ming xil hayvon yashayotgan tropik qalin o'rmon. Koinotdan uning yo'q bo'lib ketayotgani ko'rinib turibdi. Butun Indoneziya bo'ylab o'rmonlarning katta maydonlari yo'q bo'lib bormoqda. Hayvonlardan biriga bu juda ayanchli ta'sir ko'rsatyapti. Gap shundaki, orangutanlar daraxtsiz yashay olmaydi. Ular meva izlab bir kunda yerga tushmagan holda 3 kilometr yo'l bosishi mumkin. Endi esa ularning yashash joyi yo'q. Bu o'rmon ona sayyoramizda orangutanlar ko'payadigan joy sanaladi. Biroq sun'iy yo'ldoshdan olingan suratlar o'rmonlarning yo'qolib borayotganini ko'rsatadi. Orangutanning so'nggi yashash joylarini qator dalalar o'rab bormoqda. Palmalarning cheksiz qatorlari, ularni yong'og'idan palma yog'i olinadi. Bu yog'ni dunyo supermarketlaridagi mahsulotning yarmidan ko'pida uchratish mumkin. Tish pastasi, pechenye, lab bo'yog'i va sovunda. Orangutanlar 20 yil ichida o'zining 1000 yillik boshpanasi bo'lgan hududning 80% dan ayrildi.
o'rmonlarni yo'q bo'lib ketish ko'lami va sur'ati tufayli ular boshpanasining g'oyib bo'lishini oldini olish deyarli mumkin emas. Dunyodagi o'rmonlarning kesilishi nafaqat yovvoyi hayvonlarning yo'q bo'lib ketishiga tahdid qilmoqda. Yaxshiyamki, sun'iy yo'ldoshlar yordamga kelishadi. Ular sizga o'rmonlarni kesish jarayonini kuzatish va noqonuniy daraxt kesishga qarshi kurashga tubdan ta'sir qilish imkonini beradi. Hukumat o'rmonni nazoratga olishi va nisbatan tezroq bunga chora ko'rishi mumkin. Inson o'z manfaatlari yo'lida faqatgina o'rmonlarni yo'q qilayotgani yo'q. Biz barcha tabiiy resurslardan foydalanish yo'lini topdik. Germaniyada elektr stansiyalarini 30 million tonna qo'ng'ir ko'mir bilan ta'minlaydigan kon kengaymoqda. Chilida cheksiz sho'r botqoqning o'rtasida ko'k dog'lar paydo bo'ladi. Bug'lanish havzalari mobil telefonlarimiz va elektromobillarimizdagi akkumulyator uchun litiy to'playdi. Resurslarni sanoat ehtiyojlari uchun ishlatib, biz o'zimizdan so'ng chiqindilarni qoldiramiz. Foydalanishdan chiqarilgan mingta samolyot Arizona cho'llarida zanglab yotmoqda. Dunyodagi eng katta aviatexnika xiyoboni. Bu yerda 4400 dan ortiq temir tersak, 40 ta kosmik kema saqlanadi. Ushbu mulkning umumiy qiymati 35 milliard dollardan oshadi. Harley Davidsonning Cowboy Marlboro filmi shu yerda suratga olingandi. Transformerlar bilan halok bo'lganlarning qasosi filmi ham shu yerda tasvirga tushirilgan. Bu esa kemalar qabristoni. Bangladesh qirg'og'ida yuzlab kemalar utilizatsiya qilinishini kutib qatorlashib turibdi. Bu kabi to'xtash joylariga kemalar tezlikni kamaytirmagan holda kirib keladi. Kemalar qabristonining sohil bo'yi chizig'i 20 kilometrga cho'zilgan. Mana bu qora mozaikani esa Kuvayt qumlarida ko'rish mumkin. Ishonish juda qiyin, ammo bu millionlab avtomobil shinalaridir. Ishlab chiqarishning qariyb barcha turlarida havoga gaz ajralib chiqadi. Ular atmosferaga ko'tarilgach, bir yerga to'dalanadi va yerdan ko'tarilayotgan issiqlikni yutadi. Ona sayyoramiz shu tufayli qiziydi. Havoning ko'tarilib borishi sababli suv tezroq bug'lanadi. Natijada ko'proq bulut va portana paydo bo'ladi. Okeanga qarang, bulutlar harakatga tushgan. Ular girdob bo'lib aylanib, tezlikni oshirib, suv ustidan o'q misol uchadi. Bo'ronlar. AQShning Meksika ko'rfazi sohillari yiliga o'rtacha bitta bo'ronga duchor bo'ladi. Ammo qirg'oq bo'yidagi uylar qiymatini yo'qotmaydi. Ko'rfaz ustidagi sun'iy yo'ldoshdan biz mahalliy aholi ko'rmagan narsalarni ko'rishimiz mumkin. 800 kilometrlik masofada bo'ron paydo bo'ldi. Barcha yirik bo'ronlar singari unga ham nom berishdi. Harvey. Aylanasi 300 kilometr, shamol tezligi soatiga 100 milni tashkil etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Harvey quruqlikka 8 soatda yetib boradi. U qayerga tushishini sun'iy yo'ldosh yordamida ko'rish mumkin bo'ladi. Harvey bo'lgan joyda biz halokatli suv toshqini oqibatlarini kuzatmoqdamiz. Soatiga 120 santimetr tezlikda yomg'ir yog'adi. Harvey AQShda so'nggi 12 yil ichidagi eng kuchli to'fon bo'lib, Amerikadagi boshqa har qanday dovuldan ko'ra ko'proq yog'ingarchilik keltiradi. Ammo bu oxirgisi emasdi. Undan so'ng Irma, Jose va Katya keldi. Tarixdagi eng halokatli bo'ronlar mavsumidan biri bo'ldi ular. Ma'lumotlarga ko'ra, sayyoraning qizishi natijasida bo'ronlar soni ortib boradi. Ammo yo'ldoshlar yordamida bo'ronlarning harakatini kuzatishimiz va shunga yarasha tayyorgarlik ko'rishimiz mumkin bo'ladi. To'g'ri, bo'ronlar ko'payadi, lekin bir tabiiy ofat ona sayyoramiz qiyofasida o'z izini qoldirib ketadi. Kaliforniya, 2018-yil. 1400 kvadrat kilometr maydon yonib, kulga aylangan zamin. Bunaqa bo'sh yerlar har yozda Amerika va boshqa mamlakatlarda paydo bo'ladi. Nega faqat yozda o'rmon va dalalarda yong'in chiqadi deb hech o'ylab ko'rganmisiz? Koinotdan nigoh tashlab, ular paydo bo'lishining asosiy sabablaridan birini bilib olishimiz mumkin. Ona sayyoragi kechasi nazar tashlang. Butun dunyoda nimadir yonib charaqlayapti. Yerda har soniyada 50 marta yashin uradi. U har safar yerga urilganda atrofga o'ta xavfli uchqunlar sachraydi. Birgina Shimoliy Amerikaning o'zida yashin har yili 10 mingta yong'in chiqishiga sabab bo'ladi.
Global isish natijasida uning soni ortib boradi. Unga qarshi chora ko'rish uchun yong'inni o'z vaqtida kuzatib turgan ma'qul. Buni koinotdan amalga oshirgan osonroq. Kameralar yong'inni qariyb real vaqtda kuzatib, uning harakat yo'nalishi, qancha maydonni egallagani va tarqalish tezligini oldindan aniqlab berishi mumkin. Bu uni o'chirish uchun yong'inning naq markaziga yo'l olganlarga yordam beradi. Sun'iy yo'ldoshdan ma'lumot olgach, o't o'chiruvchi parashutchilar 7 daqiqa ichida belgilangan yerga yetib borishi mumkin. O't o'chiruvchilar yong'inni o'chirish uchun daraxtlarni ag'darib, yong'inni uning yonilg'isidan mahrum qilishadi. So'nggi yillarda yong'inlar har vaqtdagidan ko'ra shiddatli tus oldi. Yaxshiyamki, hammasi unchalik yomon emas. Eskilarni o'rindan yangi daraxtlar bo'y cho'zadi. Infraqizil suratlarida o'rmon 3 yil ichida bo'z rangdan yam yashil rangga kirgani ko'rinib turibdi. Afsuski, hamma o'rmonlar bunchalik tez qaddini tiklay olmaydi. Bizning faoliyatimiz tufayli yong'inlar soni ortib bormoqda. Shu sababli ularni doim nazoratda tutmoq lozim. Yo'ldoshlardagi kameralar ona sayyoramizning ahvolini kuzatib turish, tabiiy ofatlarni vaqtida aniqlash imkonini beradi. Suratlarga qarab turib, dunyoning turli chekkasida inson o'zi yetkazgan zarar o'rnini to'ldirishga urinayotgani ko'rinib turibdi. Angliyadan sharqda dengizda oq nuqtalar paydo bo'lgan. Bu 500,000 uyni energiya bilan ta'minlab turuvchi dunyodagi eng katta dengiz shamol generatorlari xiyobonidan biridir. Koinotdan turib, Xitoydagi ikkita bahaybat pandani ko'rish mumkin. Bu quyosh batareyalari bo'lib, ko'mirda ishlaydigan elektr stansiyalariga qaraganda ekologik jihatdan ancha tozaroqdir. Afrika, Tanzaniyada esa qishloq xo'jaligi uchun o'rmonlar kesildi. Daraxtlar yo'qligi sababli ko'chki va toshqinlar boshlandi. Mahalliy aholi boshiga ko'p ofatlar tushdi. Natijada o'rmonlarni qayta tiklash loyihasi boshlandi. Bu ish berdi. O'rmonlar qayta tiklandi, qurib yotgan yer yana jonlanib, asliga qaytdi. Ko'chkilar to'xtadi. Toshqin balosi daf bo'ldi. Ona sayyoramizning kichik bu yerida ekologlar va mahalliy aholi hamjihat bo'lib ishlaganda ko'p narsalarga erishish mumkinligini ko'rsatishdi. Bu o'zgarish shunchalik ajoyibki, uni hatto kosmosdan turib ham ko'rsa bo'ladi. Yo'ldoshlar tufayli biz yerning ahvolini kuzatib turish imkoniga egamiz. Qaysi tomonlari gullab-yashnab turibdi va eng muhimi, qay tarafida uni muvozanatiga putur yetgan. Koinot tubidan bizning qadrdon sayyoramiz ko'k bo'lib ko'rinadi. Ammo endi texnologiyalarning rivojlanishi tufayli sun'iy yo'ldosh kameralari yer ustidagi barcha ranglarni bemalol ajrata oladi. Bu esa eng ajoyib tabiat hodisalariga butunlay boshqacha nigoh bilan qarash imkonini beradi. Bahor, okean, Alyaska qirg'oqlari o'zgarishga yuz tutadi. Unda yuzlab kilometr masofada ulkan yashil, feruza rang quyun paydo bo'ladi. Bu planktonning gullashi. Oqim esa ularga o'ziga xos shakl tuhfa etgan. Bu ulkan quyunlar eng kichik hayot shakllaridan biri. Qishdan omon qolgan mikroskopik organizmlar tomonidan yaratilgan. Endi bahor quyoshi ostida ular milliardlab ko'payadi va okeanni shunday miqyosda o'zgartiradiki, uni faqat koinotdan ko'rish mumkin. Bu butun dunyo bo'ylab sodir bo'lmoqda. Plankton gullashi okean oziq-ovqat zanjirining bir qismigina bo'lib qolmay, uning mikroskopik organizmi kislorod ishlab chiqaradi. Ushbu quyunlarning o'lchamlarini o'rganib, olimlar plankton sayyoradagi barcha kislorodning yarmini ishlab chiqaradi degan xulosaga kelishdi. Bu biz uchun o'simliklar kabi muhimdir. Shunday qilib, 2015-yildan bizga yaxshi ma'lumki, nafaqat o'rmonlarni, balki okeandagi mana bu gulli quyunlarni ham yerning o'pkasi desa bo'ladi. Yo'ldoshdagi kameralarimiz tabiatni tadqiq etishda ilmiy yondashuvni keskin o'zgartirib yubordi. Yerimizning eng olis burchaklaridagi mayda rangli dog'larda hayvonlarni ko'rish mumkin. Janubiy Atlantikadagi Bjord orolini yuvib turgan dengizlar shunchalik xavfliki, ularni yo'ldoshdan turib o'rganish ancha xavfsizroq sanaladi. Olimlarni mana bu oq nuqtalar qiziqtirmoqda. Bu yo'q bo'lib ketish arafasida turgan darbadar albatrosdir. Antarktida, Danger orollaridagi sochilib yotgan pushti rang toshlar e'tiborni tortdi.
Bu shu yerdagi barcha o'simliklarni tozalab chiqqan pingvinlarning eng katta koloniyalaridan biridir. Bu orollarda qancha pingvin yashashini bilish uchun suratlarga qarash kifoya. Buning uchun hatto ekspeditsiyaga chiqishni ham keragi yo'q. Iyul oyida Sharqiy Afrika sohillari pushti rangga bo'yanadi. Bu kichik flamingolarning ulkan to'dasidir. Ular bu yerga o'ziga juft topish uchun uchib keladi. Butun yil davomida yorqin bu to'dalar ozuqa izlab bir ko'ldan ikkinchisiga ko'chib yuradi. Ularni yerdan turib kuzatish juda qiyin. Ammo endi olimlar koinotdan pushti rang dog'larni kuzatib, flamingoning qayerlarda bo'lishi va ularning sonini aniqlay oladi. Yerdagi tabiiy ranglarning hammasi ham koinotdan ko'rinavermaydi. Insonning ta'siri ham yaqqol ko'zga tashlanadi. Massachusets shtatida botqoqli dalalarda millionlab kilogramm klyukva pishib yetiladi. San-Fransisko ko'rfazida joylashgan bug'lanish havzalaridagi suvlar xuddi kamalakka o'xshab ketadi. Turli xil ranglar, tuz ishlab chiqarishning turli bosqichlari. Gobi cho'lida millionlab achchiq qizil qalampirni quyoshda quritishadi. Chili, Yuta cho'llarida yorqin havo rangli hovuzlar ko'zga tashlanadi. U yerdan karbonat kalsiy ishlab chiqariladi. Bahorda Gollandiya dalalari rang-barang ranglar bilan chiroy ochadi. Bu dalalarda millionlab lolalar ochilib yotibdi. Ya'ni jahondagi lola hosilining 60% shu yerdan yig'ib olinadi. Bir necha hafta o'tgach, gullar va ularning ranglari g'oyib bo'ladi. Har bahorda Xitoyning janubi-g'arbiy qismidagi keng maydon yorqin sariq rangga aylanadi. Bu milliardlab rapsa gullagan payt. Dunyodagi rapsa yog'ining deyarli 20% shu daladagi gullardan ishlab chiqariladi. Bu o'zgarish shunchalik katta ko'lamga egaki, koinot uni to'liq suratga olishning yagona yo'lidir. Odamlar bizni sayyoramiz qiyofasini o'zgartiradi. Bu ayniqsa kechasi aniqroq ko'zga tashlanadi. Endi bizni shaharlarimizni chiroqlari hatto zulmat bag'rini yoritishga qodir. Janubiy Amerika qirg'og'idan sal narida okeanda g'alati nur ko'zga tashlanadi. Xuddi okean ichida qandaydir shahar bordek tuyuladi. Argentinaga qarashli qirg'oq bo'ylarida yuzlab yorqin alanga ko'rinadi. Nima ekan bu? Bu kalmar ovlaydiganlarga qarashli kemalarning chiroqlari bo'lib, bu yer ular uchun ulkan oltin jomga o'xshaydi. Har kuni kechasi millionlab kalmarlar oziqlanish uchun okean tubidan suv yuzasiga chiqadi. Shu sababli baliqchilar ularni faqat kechasi ovlay oladi. Jonivorlar oy nuriga qarab intiladi. Afsuski, argentinalik baliqchilar kuchli yoritgich yordamida soxta oy nurini paydo qiladi. Natijada kalmarlar tuzoqqa qarab suzadi. Ovning bu kabi usuli xalqaro suvlarda ruxsat berilgan. Ammo haddan tashqari ko'p ovlash ayrim turlarning yo'q bo'lib ketishiga olib keladi. Bu suvlarda brakonyerlarning ko'pligi hamma ishni chalkashtirib yuboradi. Yaxshiyamki, suvni nazorat qiluvchi mahalliy politsiya yo'ldoshdan olingan suratlar yordamida ulardan ko'pini tezda qo'lga oladi. Kalmarlarni tutishga ruxsat etilgan suvdan tashqarida ov qilayotgan kemaning chiroqlari yonib turgani sababli, uni shu zahotiyoq koinotdan ko'rish mumkin va politsiya qonunbuzarlar qayerda ekanini tezda bilib oladi. Butun dunyoda tropik qirg'oqlar marjon qoyalar bilan o'ralgan. Ammo ayrim joylarda qiziqarli narsalarni ko'rish mumkin. Oqish rangli ariyollar marjonlarning qoramtir rangli orolchalarini o'rab olgan. Nega bunday bo'lmoqda? Nima uchun orolchalarning atrofi mitti sahro bilan o'ralgan? Olimlar koinotdan olingan suratlardan foydalanib, butun dunyoda suv ichidagi qoyalar atrofida xuddi shunaqa manzaralarga duch kelishdi. Agar ularning sababini bilsak, okeanlarimizning sog'lig'ini nazoratga olgan bo'lardik. Buni izohi juda oddiy. Marjon qoyalarida yashovchi baliqlar marjondan uzoqqa suzib keta olmaydi. Ular yirtqichlarga yem bo'lmaslik uchun marjon atrofida suv tubini titib, oziqlanishga majbur. Katta yirtqich suzib kelganda hamma baliqlar marjon ichiga yashirinadi. Baliqlarning marjonlar atrofida bunday hayot kechirishi sababli faqat qumdan iborat mana shunday sahrochalar paydo bo'ladi. Bu doiralar yirtqichlar va ularning o'ljalari o'rtasidagi muvozanatni saqlab turganidan dalolat beradi.
Ushbu manzara g'oyib bo'lsa, demak nimadir sodir bo'lgani aniq. Masalan, yirtqichlar soni kamaygandir. Bu manzaralar olimlarga koinotdan turib, marjonlarning ahvolini nazorat qilib borish imkonini beradi. Aqlga sig'maydi. Bu minglab hayvon turlari yashaydigan Markaziy Afrikaning Kongo o'rmonidir. U koinotdan ko'proq yashil ko'rpaga o'xshaydi. Faqat uzoq burchaklardan biriga diqqat bilan qarasak, sun'iy yo'ldosh tasvirlarida g'alati narsalarni ko'ramiz. Yaqin atrofdagi o'rmondan boshlangan o'nlab so'qmoqlar ko'zga tashlanadi. Bu manzara Kongoning eng kuchli jonzotlari, fillar tomonidan yaratilgan. Ular hayotining ko'p qismini qalin o'rmon ichida yashirinib o'tkazadi. Lekin bu yerga kelish uchun yuzlab kilometrlarni bosib o'tadi. Bular shunchaki fil emas. Bular o'rmon fillari. Mahalliy aholi bu joyni Zangobay, fillar qishlog'i deb ataydi. O'rmon fillari o'z hayotini kichik oilaviy guruhlarda o'tkazadi. Ammo har kuni bu yerga 150 tacha fil keladi. Ularning barglar va o'rmon mevalaridan iborat taomnomasida minerallar yetishmaydi. Bu joyda esa natriy, kaliy va kalsiy shundoqqina yer sirtida joylashgan. Tuproqni dandon tishlari bilan haydaydi. Xartumi bilan suvni puflaydi. Shu tariqa bu fillar quduqlar tarmog'ini burg'ulab chiqadi. Ular orqali yer ostidan foydali qazilmalar chiqarib oladi. 100 yildan beri tinmay chuqur qazishlar va fillarning tinimsiz harakati natijasida bu maydon sezilarli darajada kengaydi. Bugungi kunda uning uzunligi 500 metrdan oshadi va koinotdan aniq ko'rinib turadi. Biroq bu fillarning kelajagi noaniq. So'nggi 20 yil ichida o'rmon fillarining yarmidan ko'pi brakonyerlar tomonidan yo'q qilindi. Ammo koinotdagi kameralar yordam berishi mumkin. Olimlar o'rmon fillarining boshqa o'tish joylarini topishda, bu jonivorlarni brakonyerlardan himoya qilishda va ularning noyob jamoasini saqlab qolishda yo'ldoshdan olingan tasvirlardan foydalanishi mumkin. Koinotdan olingan tasvirlar tufayli biz nafaqat odamlar, balki hayvonlar ham sayyora landshaftini o'zgartirishga qodir ekanligini tushunamiz. Janubiy Amerikaning keng hududlari yam-yashil tropik o'rmonlar bilan qoplangan. Ammo Braziliyaning shimoli-sharqiy qirg'og'ida o'rmon boshqacha landshaftlar bilan almashinib turadi. Yashil olam tom ma'noda qum tomonidan yutib yuboriladi. Okean ming yildan beri uni sohilga itqitadi. Shamol esa uni materik bo'ylab sochadi. Bu qum tepalar 800 kvadrat kilometrdan ortiq maydonni egallaydi. Qizigan qumning harorati uning yuza qismida Celsiy bo'yicha 80 darajaga yetadi. Bu yerda omon qolish uchun toshdek qattiq bo'lish kerak. O'rmon toshbaqasi. U o'rmondan chiqdi va bu cho'lning qoq yuragiga yo'l oldi. Kun bo'yi jazirama quyosh ostida yurish nodonlik emasmi? Yumshoq qum bo'ylab qo'yilgan har bir qadam uning kuchini olib, o'zini behol qiladi. Ozuqa va suvsiz bu yerda uzoq yasha olmaydi. Lekin u biror bir sababsiz bu sayohatga chiqmagan albatta. Bu yomg'irlar mavsumi va ushbu qum tepalarida yomg'ir hamma narsani bekor qiladi. Bu yerdagi o'zgarishlar ko'lamini faqat koinotdan turib ko'rish mumkin. Yilda bir marta yomg'ir cho'lni suvga bo'ktirib, chuchuk suv bilan to'lgan minglab qoltiqlarni hosil qiladi va bu yerlarda hayot qaynab toshadi. Qum qatlami ostida suvni ushlab turadigan toshlar bo'lib, ular yer yuzini boshqa hech yerida uchramaydigan manzarani paydo qiladi. Toshbaqa shuning uchun ham bu yerga keldi. Qoltiqlar kattalashadi va bu yerga yaqin atrofdagi daryolardan baliqlar suzib keladi. Toshbaqa bir necha hafta shu baliqlar bilan oziqlanadi, lekin suv bu yerda abadiy qolmaydi. Ajib qoltiqlar tropik quyosh ostida tez bug'lanadi. O'nlab cho'l aholisi bu suvlardan unumli foydalanishga shoshadi. Yomg'ir sekinlashganda qoltiqlar butunlay g'oyib bo'ladi va Braziliyaning bu qismi yana butkul qum hukmida qoladi. Tabiat kuchlari butun dunyo bo'ylab faqat koinotdan ko'rsa bo'ladigan sirli naqshlarni yaratadi. G'arbiy Afrikada yer qobig'idagi magma harakatidan hosil bo'lgan yaxli doiralar halqasi. Shamol Sahroi Kabir cho'lidagi qumlar ustida yulduzlar shaklini chizadi.
Sho'r sahroda esa qadimgi okeandan yodgor bo'lib, shamol millionlab yillar davomida tarashlagan jingalakka o'xshash antiqa shakllar qolgan. Amazon ko'rmonlarida minglab daryolar changalzorni kesib o'tadi. Ularning atrofida g'alati, taqaga o'xshash shakllar hosil bo'lgan. Sun'iy yo'ldoshdan 30 yil davomida olingan tasvirlar bu naqshlar qanday paydo bo'lganligini ko'rsatadi. Suv o'ziga changalzor oralab yo'l topadi. Daryoning burmalari kesilib ortda qoladi. Eski Ozan deb nomlangan alohida ko'llar hosil bo'ladi. Masalan, Peru shimolidagi El Dorado ko'li yovvoyi tabiat va mahalliy aholi uchun o'ziga xos qadrli joy sanaladi. Bu yerda Amazoniya lamantillari yashaydi. Odatda ular daryolarda yashaydi, keyin ularni ovlay boshlashdi. Shundan ularning soni keskin kamayib ketdi. Lekin yaxshiyamki, eski Ozanda daryoning barcha belgilari bor. Uning himoyalangan suvlari tinch va xavfsiz. Bundan tashqari, bu suvlar qo'riqlanadi. Bu yerga samolyotlarda ikkinchi imkoniyatga muhtoj bo'lgan lamantillarni olib kelishdi. Butun dunyoda har bir daryoning o'ziga xos xususiyati bor. Koinotdan qaraganda kimdir qum ustiga eritilgan qo'rg'oshin quyib yuborgandek tuyuladi. Misrda Nil daryosi sahroga obi hayot baxsh etadi. AQShda Green River oqimi million yillar davomida chuqur daralarni o'yib chiqqan. Brahmaputra daryosi Himalay etagida yuzlab tog' irmoqlarini to'plab, kengligi 10 kilometr bo'lgan kanal hosil qiladi. Sharqiy Xitoyda mamlakatning eng asosiy 5 ta daryosi birlashib, uni butunicha faqat koinotdan ko'rish mumkin bo'lgan ulkan suv havzasini, Payanhu ko'lini tashkil etgan. Bu g'aroyib ko'ldir. Har yili qurg'oqchilik mavsumi kelishi bilan u kichraya boshlaydi. 3 oy ichida u qariyb qurib yo'q bo'ladi va o'zidan so'ng ozuqaga boy loy va yuzlab mayda suv havzalarini qoldiradi. Bu g'alati o'zgarish yer yuzidagi eng buyuk ko'chishlardan biriga sabab bo'ladi. Butun Osiyodan millionlab qushlar suv havzalarida zichlashib qolgan ozuqa ilinjida shu yerga uchib keladi. 4 oydan keyin Payanhu ko'lini hosil qiluvchi daryolar suvi ko'tariladi va qushlar kelgan manziliga qarab yana ortga yo'l oladi. Daryolar qirg'oqlarga katta miqdorda loy chiqarib, okeanga intilayotgan tarmoqlangan mansabni hosil qiladi. Rossiya shimolida Lena daryosi minglab ochiq kanallarga bo'linib ketgan. Meksika ko'rfazida Mississippi daryosi mansabi 10 ming kvadrat kilometr maydonni egallaydi. Lekin taxminan 10 ming yil avval ular o'ziga xos naqshlar bunyod eta boshladi. Tabiat bunyod etgan betartib tarmoqlar yonida o'ta aniqlik bilan ishlab chiqilgan anchayin tekis shakllar paydo bo'ldi. U bizni ozuqa bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Avvaliga fermerlik ishlarini faqat tabiiy suv havzalari yonida amalga oshirish mumkin edi. Bugungi kunda esa eng qurg'oqchil sahrolarda ham hosil yetishtirishadi. Bitta ferma ustunlikka erishdi. Suvni yer ostidan olayotgan sug'oruvchi mashina tufayli fermalar uchun doirasimon yerlarni sug'orish osonroq. Amerikaning o'rta g'arbida sug'oriladigan bu doiralar yuzlab kilometrlarga cho'zilib ketgan. Fermerlikning jadal bu usuli o'sha yerdagi hayvonlarni chetga chiqarib tashlashi mumkin. Ammo bu doiralar qanchalik bir-biriga yaqin joylashganiga qaramay, ularni orasida doim ochiq joylar bo'ladi. Missurida fermerlardan bu hududlarni aslicha qoldirishni so'rashadi. Chunki kaklik kabi mayda jonivorlar yashashi uchun shunday tabiiy yovvoyi joylar kerak. Doiralarning ortida kaklik nasl qoldirishi uchun yetarli darajada joy bor. Doiralarning kengligi qariyb 1 kilometrga teng. Bu yerda ko'p narsa yetishtiriladi. Masalan, soya. Bugungi kunda birgina AQShni o'zida doirasimon shu kabi dalalarning soni 125 ming taga yetgan. Tabiiyki, bu kabi dalalar Afrika, AQSh, Meksika, Avstraliya, Yangi Zelandiya va boshqa mamlakatlarda joylashgan. Yo'ldoshlardan olingan suratlarda hatto Sahroi Kabirda ham shu kabi dalalarni ko'rish mumkin. Saudiya Arabistoni cho'llarida ham xuddi shunga o'xshash dalalar paydo bo'lmoqda. Bu yerlarda ko'chatlarni sug'orish uchun 1 kilometr yer ostidan suv tortib chiqarishmoqda. Odamlarning topqirligi chindan ham hayratga soladi. Xuddi fantastik asarlarda bo'lgani kabi, odamlar shundoq ko'z oldimizda
Narq cho'lni o'rtasida sabzavotlarni yetishtirmoqda. Qishloq xo'jaligi ona sayyoramizdagi quruqlikning 3dan 1 qismidan ko'proq maydonini egallagan. Bunga yana uylarimiz, zavodlar egallagan joylarni ham qo'shing. Natijada inson butun dunyodagi quruqlikning yarmidan ko'pini egallashi aniq bo'ladi. Millionlab yillar davomida tabiat kuchlari yer yuzasini shaklga solib kelgan. Kelajakda bizni umum uyimiz qanday bo'lishi biz insonlarga bog'liq. Yer orbitasida bir paytni o'zida mingdan ortiq yo'ldoshlar bor. Ularning ayrimlari yer yuzasini shunchalik aniq tasvirga oladiki, natijada koinotdan turib ayrim hayvonlarni ko'rish va ularning joydan joyga ko'chishini kuzatish mumkin. Keniya, Sharqiy Afrika. Bu fillar oilasi. Zero koinotdan nafaqat fillarnigina kuzatsa bo'ladi. Yo'ldoshli kameralar hayvonlarni istagan yerda suratga olish imkoniga ega. Namibiyadagi qum tepaliklar, Janubiy Afrika. To'lqin qirg'oq quriladigan yerda kichkina qoramtir dog'lar ko'zga tashlanadi. Har bir nuqta bu dengiz mushugi. Koloniya bir necha ming jonivordan iborat. Koinotdan Sharqiy Afrika kengliklari bo'lmuş Serengetiga nazar tashlaymiz. Olimlar antilopa gnularining har yillik ko'chishini kuzatib, ularni nazoratga oladi. 600 kilometrlik balandlikdan qarab, pastki Kaliforniya, Meksikadan suv ostida bu yerga nasl qoldirish uchun kelayotgan kulrang kitlarni ko'rish mumkin. Yangi texnologiyalar ona sayyoramizning yetib borish imkonsiz bo'lgan yerlarda ham yovvoyi tabiatni asrab qolishga yordam beradi. Antarktida juda ham olisdagi yot qit'a. U yerda hayotni o'rganish haddan tashqari qiyin. Endi yo'ldoshlar uning har bir qarich yerini o'rganish imkonini beradi. Bu kutilmagan kashfiyotlarga olib keldi. Muz ustida jigarrang dog'larni ko'rish mumkin. Bu dog'larda olimlar jonivorlarning eng antiqa turlaridan biri imperator pingvinlarini tanidi. 10 mingdan ziyodroq pingvin qoldirgan son sanoqsiz qumaloqlar sababli koinotdan turib bu jonivorlarni aniqlash imkoni paydo bo'ldi. Endi olimlar nimaga qarab qidirish kerakligini bilgandan so'ng undan-da kattaroq koloniyalarni topishmoqda. Shu tariqa 26 ta yangi koloniya aniqlandi. Bu esa ushbu turning ko'payish darajasi qanchalik yuqori ko'rsatkichga ega ekanini qayd etdi. Oldinroq aytib o'tilganidek, koinotdan olinadigan suratlar yer yuzasining eng olis burchaklarida ham ilmiy kashfiyotlar qilish imkonini beradi. 2013 yilda kameralar Antarktida muz qalqonidagi eni 450 metr, uzunligi qariyb 200 kilometr bo'lgan yoriqni suratga oldi. U shunchalik borish qiyin bo'lgan joyda ediki, natijada uni 600 kilometr balanddan turib tadqiq etishdan o'zga chora qolmadi. Yil davomida olib borilgan suratga olish ishlari yoriqning kengayishidan darak berdi. Keyin katta shahardan 4 baravar kattalikdagi ulkan muz bo'lagi ajralib chiqdi. Gap insoniyat tarixidagi eng katta aysberglardan biri haqida ketmoqda. Afrika, Mozambikda esa olimlar yo'ldosh va internetdagi ilovalar orqali olingan suratlarni skanerlash orqali yo'qolgan olamni topishdi. Balandligi taxminan 500 metr bo'lgan qoya ustida butun olamdan ajralib qolgan tropik o'rmon, inson qadami yetmagan va umuman o'rganilmagan olam. Endi u yerga borish uchun ekspeditsiyalar tashkil etilmoqda. Ularning maqsadi bu o'rmonda umuman boshqa yerlarda uchramaydigan turlarni kashf etishdir. Ammo nimaligini tushuntirish qiyin bo'lgan tasvirlar ham bor. Sibir, Baykal ko'li yer yuzidagi chuchuk suvning eng katta havzasi sanaladi. Uning usti yilda 5 oy muz bilan qoplangan bo'ladi. Koinotdan olingan suratlar muzda g'alati narsalar borligini ko'rsatdi. Qoramtir rangli katta doira. Uning atrofidagi aylanasi 4 kilometrdan ziyodroq maydon bo'lingan muz va yaxtdek suv bilan qoplangan. Shu kabi bir qator doiralar qariyb har yili va ko'lning turli joylarida paydo bo'ladi va o'z atrofida yorilgan muzdan iborat katta maydonlarni paydo qiladi. Bu muzda yashovchi Baykal tyuleni kabi jonivorlar uchun ofatdir. Bu mittivoy suzishga kuchi yetar darajada chiniqishi uchun unga 2 oy kerak bo'ladi. Muz doira u uchun halokatli bo'lishi mumkin.
Hali mo'ynasi to'liq o'sib chiqmagan, kattalardek quvvat va tajribaga ega emas. Shu bois suzishni o'rganaman deb, yoriq muzda yakka o'zi qolib, suvga tushib ketishi mumkin. Doiralar har yili har xil joylarda paydo bo'ladi. Koinotdan olingan suratlarga qaraganda, ko'lning boshqa yeridagi muz juda mustahkam. Qorayib turgan doiralar olimlarni qiziqtirib qo'ydi va ular tadqiqot ishlarini boshlab yubordi. Avvaliga hamma bular pastdan yer yuzasiga ko'tarilib, bu doiralarning paydo bo'lishiga olib keladigan metan gazining pufakchalari deb o'ylagan. Ammo olimlar koinotdan olingan tasvirlarni sinchkovlik bilan o'rganib, muz ostida o'lchov ishlarini olib borgandan so'ng, doiralar paydo bo'lishining asl sabablarini aniqlashdi. Iliq suvning kuchli oqimlari ko'tarilib, aylana bo'ylab harakatlanadi va oxirida muz yorila boshlaydi. Ya'ni ko'lda muz qoplami ostida soat yo'nalishi bo'yicha aylanadigan iliq girdob mavjud. Girdobning markazida oqim kamroq bo'ladi. Bu nima uchun muzning qalinligi bu doiralarning o'rtasida bir xil bo'lib qolayotganini tushuntirdi. Olimlar girdoblar kuzda ko'l muzlashdan oldin hosil bo'ladi degan xulosaga kelishdi. Ko'pchilik qishda Baykalda muz ustida transportda harakatlanadi. Shuning uchun bunday doiralar ularning hayotiga tahdid soladi. Yozga kelib, ko'ldagi muz eriydi va Baykal mana shunday ko'rinish kasb etadi. Bizning moviy sayyoramiz. Suv paydo qilgan landshaft koinotdan yaqqol ko'rinib turadi. G'arbiy Afrika qirg'oqlari yaqinida okean oqimlari ulkan daraxt shoxlari kabi har tarafga tarmoqlanib ketgan. Biz suvga shunchalik tobemizki, shaharlar doimo suv havzalari yonida qurilgan. Venetsiya, Gonkong, London. Ona sayyoramizda qayerdagi suv bo'lsa, o'sha yerda hayot bor. Botsvana, Afrika. Sahroning naq markazida nur sochib turgan yelpig'ich. Suv yo'llari tarmoqlangan mansabni paydo qilgan. Afsuski, u hech qachon okeanga borib quyilmay, qumlarga singib yo'q bo'lib ketadi. Yuqoridan qarab, botqoqli joylardan o'tgan juda ko'plab yo'l va so'qmoqlarni bemalol ko'rish mumkin. Chorraha, yo'lning ayrilish joylari, bularning bari Afrikaning eng keng tarqalgan me'mori Begemot tomonidan sinchkovlik bilan qurilgan. Daryoning tarmoqlangan mansabi Botsvanadagi begemotlarning ko'payish joyi sanaladi. Quyosh botganda harorat pasayadi va begemotlar ozuqa izlab ketadi. Eng yaxshi yaylovlarga erishish uchun ba'zan qalin o'simliklar orasidan 1 kilometrdan ko'proq yurishga to'g'ri keladi. Oziqlanish joylariga olib boradigan yo'llar har kuni yangidan ochiladi. 3 tonnalik buldozerlar o'ziga yo'l ochib bormoqda. Hamma sayohatlar suv havzasida boshlanganligi sababli begemotlar ozuqa qayerda ko'proq ekanini biladi va shu sababli har kuni xuddi kashshoflar kabi suv yo'llarini qaytadan ochishga majbur bo'ladi. Bu suv havzasi ko'plab jonzotlar uchun obi hayot manbaidir. Begemotlarning yurishlari havza ichida tarmoqlangan suv yo'llari ochilishiga sabab bo'ladi. Bu tarmoq 10 ming kvadrat kilometrdan ziyodroq maydonga tarqaldi va Janubiy Afrikaning naq markazidagi sahroni gullagan vohaga aylantirdi. Qadimgi kuchlar butun sayyoramizda ishlashda davom etmoqda. Ularning harakatlari landshaftda aks etadi. 1300 kilometrli chandiq Kaliforniyani kesib o'tadi. San Andreas yorug'i so'nggi 30 million yil ichida tektonik plitalarning siljishi natijasidir. Bu esa mashhur katta dara bo'lib, million yil avval Colorado daryosi yo'l ochib bergan bu mo'jiza yer yuzidagi eng chuqur daralardan biri sanaladi. Hozir uning chuqurligi kilometrdan oshadi. Eng chuqur joyi 1857 metr. Bu esa Avstraliyadagi Uluru qoyasidir. Qumdoshdan hosil bo'lgan ushbu to'q sariq jigar rangli qadimiy yaxlit xarsang 600 million yil ilgari shakllangan. Endi biz yer yuzidagi barcha o'zgarishlarni qarib real vaqtda ko'rishimiz mumkin. Tinch okeanining janubida bir necha hafta ichida ikkita orol bittaga aylandi. Bunga suv osti vulqonining otilishi sabab bo'ldi. Albatta, ko'pincha o'zgarishlar odamlarning faoliyati tufayli real vaqtda namoyon bo'ladi. Buyuk Britaniya, Glastonberryning yashil dalalari dunyodagi eng ajoyib festival maydoniga aylanmoqda.
Nevada cho'lida 50 ming kishi yarim oyni tashkil etadi. Ular mashhur festivalga kelgan. Avvaliga bu yerda hech narsa yo'q edi. Hatto suv ham hammasini festival ishtirokchilarining o'zlari olib kelishadi. Papaning ma'ruzasini tinglash uchun Vatikanda katta olomon yig'iladi. Dunyoning turli burchaklaridan kelgan ziyoratchilar Makka va Madinaga borib, o'sha joylarni tavof va ziyorat qiladi. Markaziy Xitoyda kichik shaharcha Denfenda qator binolar orasida yorqin qizil doiralarni ko'rish mumkin. Bular Shaolin Kunfu maktabi talabalari. Bu kurash san'atida bir xildagi aniq bajarilgan harakatlar yuqoridan turli naqshlar shaklida ko'rinadi. Mingta talaba qoilmaqom sinxron harakatlari bilan hammani hayratga soladi. Biz yangi olamlarni kashf etish uchun koinotga yo'l oldik. Lekin faqat ortga qarab, uyimiz qanchalik go'zal ekanligini tushunamiz. Koinotdan turib suratga olish bizni ona sayyoramiz haqidagi fikrimizni o'zgartirib yubordi. Sun'iy yo'ldoshlar eng go'zal tabiat hodisalariga yangicha qarash va kutilmagan kashfiyotlar qilish imkonini berdi. Sun'iy yo'ldoshlar sayyoramizning holatini kuzatish imkonini beruvchi kuchli vositadir. Vaqt o'tishi bilan ularning imkoniyatlari faqat o'sib boradi va ular tufayli yana qancha kashfiyotlar qilishimiz noma'lum. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu kadrlar sizning yuragingizda ham ajoyib his tuyg'ularni uyg'otdimi? O'z fikrlaringizni sharhlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosishni, Expert Media'ga obuna bo'lishni unutmang. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.